Biz bugungi videolavhamizda oddiy sarimsoq piyozli niqob orqali 7 kun ichida yuz terisidagi ajinlardan xalos bo'lish usuli haqida foydali bo'lgan maslahatlarimizni aytib o'tamiz. Hozirda ayollarimiz yuzlarida mavjud bo'lgan ajinlardan qutulish maqsadida juda qimmatbaho bo'lgan turli xil kremlarni xarid qilishlariga qaramasdan juda minimal darajada ijobiy natijalarga ega bo'lishadi. Endilikda esa samarali ta'sir darajasi juda past bo'lgan bunday qimmatbaho kremlarni sotib olishga aslo hojat yo'q. Chunki hozir biz har birimizning oshxonamizda topiladigan oddiy sarimsoq piyozdan tayyorlanadigan niqob orqali yuz terisida mavjud bo'lgan barcha ajinlardan 100% xalos bo'lish usuli haqida foydali bo'lgan ma'lumotimizni aytib o'tamiz. Bu niqobimiz yuz terisiga kuchli antioksidant ta'sir qilib, terida kuzatiladigan yallig'lanishga qarshi samarali ta'sir qilish orqali yuz terisining qarish jarayonini sekinlashtirib, yoshartira oladi va terida mavjud bo'lgan ajin va dog'lardan ham samarali tarzda xalos qila oladi. Bu niqobimizni tayyorlash uchun esa bizga 2 dona sarimsoq piyoz, 1 osh qoshiq zaytun yog'i va 2 osh qoshiq asal kerak bo'ladi xolos. Oldin sarimsoq piyozlar tozalab, blenderda maydalab olinadi. So'ngra maydalangan sarimsoqqa asal va zaytun yog'idan qo'shib, tosilliq sariyog' holatiga kelguncha yaxshilab aralashtiriladi. Tayyor bo'lgan niqobni toza idishga solib, qopqog'i yopilgan holatda muzlatkichda saqlanadi va bu niqobni tozalangan yuz terisiga sekinlik bilan aylanma harakatlar orqali surtib 20 daqiqa davomida ushlab turish. 20 daqiqadan keyin esa yuz terisini iliq suv yordamida yuvib tashlash kerak bo'ladi. Muolajani haftasiga 3 marotaba qo'llash tavsiya qilinadi. Qarabsizki, qisqa muddat ichida bu niqob sizning yuz teringizdagi ajinlarni 100% yo'qotib, yuz teringizni silliq, mayin, oppoq holatiga olib kela oladi. Ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.